Xabaringiz bor, yaqinda voyaga yetmagan shaxs ichki ishlar xodimini o'limiga sabab bo'lgan edi. Yana bir o'lim holatiga tayyor turishimiz kerak. Sababi Dalil uzga kelib tushgan murojaatda bu safar 14 yashar Hasan va Husonlar rulda ekanligi ma'lum bo'ldi. Body gibi. With just one touch. With Ona suti hali og'zidan ketmagan bu bolajonlarga mashinani kim topshirdi? Endi e'tiboringizni mana bu kadrlarga qaratamiz. Yosh bola shuncha Uchirib haydayaptimi hali? Без права. Ha, права bormi? Uyat. Shuncha yosh bola. Bormi? Uchirib haydayapsizlar без nomerda. Unga ancha bo'ladi. Uncha aziz. Sizlarga nima? Otani gaplariga e'tibor bering. Sizlarga nima? Uchirib haydayapsizlar без nomerda. Nima? Bu hali hammasi emas. Voyaga yetmaganlar mahalla ichida juda katta tezlikda yurishayotganligi ham ma'lum bo'ldi. Navbatdagi kadrda esa bolajonlar qizil chiroqni yashil deb o'ylashyapti. O'lim holati bo'lishini biz xohlamaymiz. Sizchi? Katta bo'lyapmiz, dada. Biz orzu qilgan qahramon bo'lasiz, dada.